Assalomu alaykum, oligarx avtoobunachilari, sizlarga bir zo'ridan trekker ko'rsatamiz. Bir qo'l salondan olingan, shu справка o'zini adına chiqqan, 106 ming yurgan Premier avtomat коробка, o'ta full lyuks qilisi, чехол, polik zo'rlardan qo'yilgan. Поколение 5 поколение, propan ham qo'yilgan ekan bu mashinamizda. Абсолют родной краски, 100% родной краска ham beri. Motor qismlari ham свежий turibdi, ko'rishingiz mumkin. O'ta zo'r свежий holatdagi mashina. Mashinamizda paketidan balonlar qo'yilgan, zo'ridan. O'zini halol пробеги 106 mingina, ko'rishingiz mumkin obunachilar. Zo'r holatdagi mashina, o'ta свежий. Ошибкаlarda qirchik, pirchik, defekt, mashina usti qismida ham yo'q. O'ta родной holatdagi mashinamiz, o'ta ideal. Propanlar gut zapasga joylashtirilgan yana. Zo'ridan zo'rlar oligarx avtoda и oqimiz bor 19 Premier 106 ming yurgan. 19 Premier 189 ming yurgan. Ikkisini ham tan narxini bitta do'yirni 125 million bo'lsa beramiz. Bu ham o'ta ideal, zo'r holatdagi mashina. 89 ming yurgan, halol yurgani bu. Bu ham shu egadan salondan o'zi chiqarib olgan buni. Salondan o'zi chiqarib bir qo'l olingan mashinalar. Mashinalarimiz motor qismlari zo'r holatdagi mashina. Ustida qiziq chiziq defekt yo'q. Bundan balonlar zo'r holatda, toza balonlar qo'yilgan. Mashinamiz. Buni halol yurgani 89 ming. O'ziniki. Chiziq qirchiq yo'q mashinaning ustida. Zo'r holatdagi mashina. Ko'rishingiz mumkin. Buni ham zapaska qismini qo'yilgan. Bunga Mercedes yukkalar qo'yilgan, zinalar qo'yilgan bu mashinamizda o'ta ideal. Ko'rib turgan mashinalarimizni gum rang 19 Premier 89 ming yurgan, oq rang 19 Premier Tracker birimiz bu 106 ming yurgan, ikkisining tan narxini 125 million so'm bo'lsa beramiz. 93 741 00 02 telefon nomerlaridan aloqa chiqarasizlar. Zo'rdan zo'rlari oligarx avtoda bilasizlar. Yuraverasizlar.